Rahmat. Hammaga dastiga bersin. Tan jonim sog' bo'lsin. Hamisha otangiz mehribon bo'lsin. Birodarlar, jannat deb uzoqni orzulama do'stim. Jannat deb o'zgalarni yurtini mo'ljallama do'stim. Hajga borolmadim, Ka'bani ko'rolmadim deb o'ksima do'stim. Ota-onang bormi? O'shani duosini olgin. Ota-onang bormi? O'shani duosini olgin. Otani, onani duosini olgan odamning oldida azizlar, ulug'lar tiz cho'kkan. Tiz cho'kkan. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Seni Assalomu alaykum, salomatingizlarni sog'lik, keylar. Sizmisizlar? Rahmat. Jannatim onam deb Mosibek to'rt qilib keldi, olajonim. Sizga damashni to'rt qilib uydan olib kelyapmiz inshaalloh. Akalarimiz akasi berishdi, o'zlari kelisha olmadi, uzoq yurtda ekan. Qo'shtig'a moni sizga berib yuborishdi. Buni siz davlat motam sochig'i, jang namozi, tasbihlari, namoz o'qiganingiz haqingizda duo qilasiz, o'g'illaringizga inshaalloh. Rahmat. Onajonim, bunisini sizga berib yubordim. Men mushtari. Buning ichida Qur'on kitoblarini telefonda skaner bilan o'qitsangiz bo'ladi. Atir, zamzam suv, akalar hammasi o'zi tanlab soldirdi inshaalloh. Tagiga jang namoz soldirishdi. Duo qilasiz inshaalloh hammamizga ona. Keyin jannatni onam deb soch tiktirishdi, akamga ko'rsatib. Omonat topshiryapmiz aka inshaalloh. Hammasini duo qilib ishlatasizlar, xohlasa ona. Bizga duo qilinglar. Keyin issiq shashlik qilib keldik, mana shashni o'rta dastavka qilardik. Ular deb akalarimga mazarni aytib qo'yasiz. Ber, men ushlab turing, siz duo qilinglar bitta o'rtoq. Duo qilaman. Rahmat. Hammaga dastiga bersin. Tan jonim sog' bo'lsin. Hamisha otangiz mehribon bo'lsin. Ilohim shu safarda yurgan ukalarimni ham tani jonini sog' qilsin. Allohim topganlariga baraka bersin. Mana shunday ota-onasini siylab yurishlikni Alloh nasib qilsin. Sizlarni ham tani joninglarni sog' qilsin. Allohim hamisha yaxshi kunlaringlarni nasib qilsin. Farzandlaringlarni rohatini ko'ringlar. Umrlar uzoq bo'lsin. Shunaqa tarbiya qilgan sizlarga katta rahmat. Birdamliginglar, oshlig'inglar ayrilmasa, hammasi tinchlik, xotirjam yashash hammamizga ham nasib qilsin. Tan joningni asrasin. Allohim doim qayerlarda bo'lsa ham o'ziga topshirdim, o'zi saqlasin.